Ta'ziya. Kino olamida yana og'ir judolik bo'ldi. Taniqli aktrisani bugun o'z uyida o'ldirib ketishdi. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Videolarimiz kengroq tarqalishi uchun video ostida bor yo'g'i bir dona like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Kecha 14 dekabr kuni amerikalik aktyor va rejissyor Rob Reiner hamda uning rafiqasi Mishel Los-Anjelesdagi uyida o'lik holda topildi. Politsiya ularning o'limini ehtimoliy qotillik sifatida tergov qilmoqda. Bu haqida BBC xabar berdi. Politsiya Los-Anjelesning ko'plab mashhurlar yashaydigan Brentwood hududida topilgan 78 yoshli erkak va 68 yoshli ayolning ismlarini rasman oshkor qilmagan. Biroq oila vakillari gap aynan Rob Reiner va uning rafiqasi Mishel haqida ketayotganini tasdiqlagan. Bu kutilmagan yo'qotish bizni chuqur qayg'uga soldi, deydi bayonotda. Hodisa tafsilotlari hozircha ochiqlanmagan. Ma'lum bo'lishicha, ish bilan qotilliklarni tergov qilish bo'limi shug'ullanmoqda. Hozircha gumondorlar yo'q. Politsiya Raynerlar oilasi a'zolari bilan suhbatlashishni va er-xotinning uyini sinchkovlik bilan tintuv qilishni rejalashtirmoqda, deyiladi xabarda.